aralashtiramiz. Buning uchun bizga 270 gram un, 1 dona limon, 170 gram shakar, 5 ta tuxum, 1 choy qoshiq kabartma, kurkuma, 200 gram maslo kerak bo'ladi. Tuxumimizni oqini sarig'idan ajratib olamiz. Tuxumlarimizni sarig'ini ajratib, mikserda biroz ko'pirtirib olamiz. Shakarimizni oz-ozdan qo'shib ko'pirtirishda davom etamiz. Mana tuxumlarimizni sarig'ini ham ko'pirtirib oldik. Endi 200 gram xona haroratida turgan masloni qo'shib, uni ham mikser yordamida ko'pirtiramiz. Aralashmamizga bitta limonni postini qirg'ichdan chiqaramiz. Keyin esa suvini siqib qo'shamiz. Limonimizni qo'shib bo'lgach, ozroq vanilin qo'shamiz va yana mikserlashni davom etamiz. Aralashmamizni mikserlab bo'lgach, 270 gram unimizni yarmini elakdan o'tkazamiz. Bunga 1 choy qoshiq kabartma va yarim choy qoshiq kurkuma qo'shamiz. Elakdan o'tkazib, bularni ham mikserlaymiz. Aralashmamizga unimizni yarmini elakdan o'tkazib, yana mikserlashni davom etamiz. 5 ta tuxumimizni oqib, 1 chimdim tuz qo'shib, mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Oqi ko'pirib chiqdi. Limonli aralashmamizga tuxumimiz oqini qo'shib, bir xil massa bo'lguncha aralashtiramiz.
limonli aralashmamiz shu holatda tayyor bo'ladi. Endi esa qolipimizni yog'lab olamiz. Menda keks qolipi. Xohlagan qolipingizdan foydalanishingiz mumkin. Bir bo'lak sariyog' bilan hamma joyini yaxshilab yog'lab chiqamiz. Keksimiz qolipga yopishmasdan yaxshi ko'chib chiqishi uchun. Yog'lab bo'lgach, biroz un sepamiz. Va tayyor bo'lgan aralashmamizni bir xilda quyib chiqamiz. Ustini tekizlab chiqamiz va duxovkaga 170 gradusga 40 daqiqaga pishirishga qo'yamiz. Keksimiz ham pishib chiqdi. Endi buni qolipdan ko'chiramiz. Ko'rib turganingizdek qolipdan juda ham oson ko'chadi. Keksimizni bezagish uchun yarimta limon suvini siqib, unga 3 yoki 4 qoshiq Saharная pudra qo'shamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan limonli aralashmamizni keksimizni ustiga surkab chiqamiz. Ko'rinishi oddiy keksga o'xshagani bilan ta'mi butunlay farq qiladi. Birinchi marta bu keksni tayyorlab ko'rganimda mazasi og'zimizda qolgan. Shundan buyon oila a'zolarimizni sevimli shirinliklari qatoridan joy olgan. Bunda limonning yoqimli hidi va ta'mi keksimizga o'zgacha maza beradi. Albatta tayyorlab ko'ring. Sizga ham yoqishi aniq. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'ying va kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Hammaga yoqimli ishtaha.